3,5 million turadigan komplektimizni 2 million 900 ming so'm aytganmiz. Videoga like bosib, chiroyli komment yozib qo'yasizlar, birma-bir tushuntirib beraman. Dronni belanchakimiz, bolani solasizlar, pultini bosasizlar, o'zi qo'shiq aytib, o'zi chakiydi. 5 xil скорость da bo'ladi. Ichlari keng, ham belanchak, ham manej bo'ladi. 2 million 900 ming so'm ichida электронный belanchagimiz ham bo'ladi ening. Ruchkalari o'tib qaytadi, amortizatorlarning ishlashini qaranglar. Sumkasi bor, qishga yozga mo'ljallangan, toza tug'ilgan boladan 5 yoshgacha bo'lgan o'g'il qizlara bemalol ishlatsangizlar bo'ladi. 2 million 900 ming so'm ichida zo'r kolyeskamiz ham bo'ladi ening. Qanday набор imiz? Зайчик набор i bo'ladi. Ichida горшок, yuvintiradigan setkasi, hamma narsasi lyuks bo'ladi. Rangi ham 4 xil цвет i bor. 2 million 900 ming so'm ichida зайчик набор imiz ham bo'ladi ening. Bolaga yurishni o'rgatadigan ходунок imiz, bo'ylari baland past bo'ladi. Oldini muzikalari bor. O'g'il qizlarga mo'ljallangan zo'r ходунок imiz ham komplektimizda bo'ladi ening. Biz Xiva beshik, ichi ikki qator, keyini ko'rpachalari bor, tullarini zo'ri qo'yilgan, ranglardan har xilisi bor. Lyuks beshik 2 million 900 ming so'm ichida komplekt beshigimiz ham bo'ladi. Доставка mizga keladigan bo'lsak, доставка miz весь O'zbekiston bo'ylab Buxoro, Samarqand, Toshkent, Surxondaryo, Sirdaryo, Navoiy, Xorazm, Qoraqalpoq hamma joyga доставка miz bor. Bemalol telefonlashib zakaz qilishlaringiz mumkin. Подписка bo'lmaganlar, bizlarga подписка bo'lib qo'yinglar. Bir like bosib, chiroyli komment yozib qo'yasizlar. Xudo xolasa sizlar ham uylaringizga yetkazamiz. Kanalimizga o'tsangizlar 700 dan ziyod video bor. Bemalol ko'rib, shulardan tanlasangizlar ham bo'ladi.